Ko'p yillar oldin chillachining kaliti va u bilan birga yashash uchun oxirgi umid yo'qoldi. Xalqimiz chidab bo'lmas jaziramaga duch keldi. Atrofdagi barcha narsa undan azob chekar edi. Siz bizning oxirgi umidimizsiz. Men olis yerlarda yashaydigan donishmandni topishim kerak. U qo'lida qutqaruvchi va hayot baxsh salqinlik beruvchi kalitni, chillach kalitni ushlagan so'nggi odam. Joyga qo'yib yuringlar. Doim qidirib yurasizlar. Uy dim bo'lib ketdi, nafas olib bo'lmayapti. Yangi chillachi 130 voltgacha past kuchlanishda ishlaydi. 3D sovutish tizimi salqin havoni bir maromda taqsimlaydi. Artel ishonchli va barakali.